Barchaga assalomu alaykum do'stlar. Kuni kecha Shavkat Mirziyoyev Miromonovich tomonidan yangi qonun imzolandi degan gap-so'zlar tarqaldi. Hozirgina men sizlarga o'sha video rolikni qo'yib beraman. Prezident qaroriga muvofiq endi chet elda ishlovchi fuqarolar soliq to'laydi. 2021-yilning 1-yanvaridan boshlab mehnat migrantlari o'z-o'zini band qilgan fuqarolar sifatida ro'yxatga olinadi va belgilangan tartibda soliq to'laydi. Bu haqda Shavkat Mirziyoyev tomonidan joriy yilning 14-sentyabr kuni imzolangan xavfsiz tartibli va qonuniy mehnat migratsiyasi tizimini joriy etish chora tadbirlari to'g'risidagi qarorida so'z boradi. 2021-yil 1-yanvardan boshlab tashkillashtirilgan holda xorijda mehnat faoliyatini amalga oshirish o'zini-o'zi band qilgan shaxslar shug'ullanishi mumkin bo'lgan faoliyat turlariga tenglashtiriladi hamda ushbu shaxslarga o'zini-o'zi band qilganlari uchun belgilangan soliqlarni to'lash hamda pensiya miqdorini hisoblash tartibi qo'llaniladi deyilgan prezident qarorida. Kelasi yil mana ko'rganingizdek endi Shavkat Mirziyoyev Miromonovich, O'zbekiston Respublikasi prezidenti, sizdan bir narsani so'rab qolardimki, bu musofirda yurgan yurtdoshlarimiz nima deydi? Ko'pchilik o'ylaganidek oson yashamaydi. Ya'ni mana qariyb 4 yildan beri men musofirda yurgan ekanman. Rossiyada, Sankt-Peterburg shahrida 4 yildan beri yashab, ishlab kelaman. Oldinlari povarchilik qilardim. Hozir bazada kara haydayman. Oddiy kara shu nima deydi? Texnikada. Oyligim 39 ming. Ya'ni kuniga 1300 rubldan. Endi buni ichida hozir o'ylash mumkin 39 ming va 600 dollar yoki 700 dollar oyiga ishlasa bo'lar ekan. Lekin do'stlar, endi bitta narsani qaranglar. Har oy 4 mingdan patent to'lanadi. Har oy 4 mingdan patent to'lanadi. Agar oylik patent to'lasangiz, oyiga registratsiya qilishingiz kerak. Agar 3 oylik patent to'lasangiz, unda bitta registratsiyasiz, ya'ni 3 oylik registratsiyani bittada qilsangiz bo'ladi. Ya'ni 2000-2500 rublga, u degani 6000-6500 o'sha dokument ishi bilan chiqib ketyapti. Endi kvartplata, ya'ni agarda bitta xonada 4 kishi, 5 kishi yotadigan bo'lsangiz, unda oyiga 4 mingdan berib yashaysiz. Agar bitta xonani olaman desiz, o'zingiz 10.000-12.000 rublga snimayt qilasiz va yashaysiz. Xo'p, mayli. 2 kishi bitta xonada yashadigan deylik, 6.000-12.500 uje rasxod. Yeb ichishingiz uni orasida yeb ichish, ya'ni oyiga yo'q deganda 2.000 bo'lmasa 3.000-4.000 yeb ichish ham chiqib ketadi. Yo'l kiralari, ya'ni ishga borib kelish 40 rubldan 80 rubl. Уже почти 100 rubl hisoblasangiz ham bir oyda 3000 rubl yo'l kirani o'ziga chiqib ketadi. Mana hisoblaganingizda 12.5 ming, yeb ichishingiz 3 ming, yo'l kirasiz 3 ming, 6 ming, 18.5 ming. Endi bu faqatgina o'zingizga nima deydi, mana shu kunda ketadigan rasxod. Agarda siz hozir misol keladigan bo'lsangiz, siz dokument qilasiz 500 dollarga. Ya'ni 30.000 35.000 rublga siz dokument qilasiz. Hozirda ham 30.000 35.000 rublga siz dokument qilasiz. Uje hisoblab chiqsangiz, oyiga 15.000 20.000 rubl pul qoladi. 15.000 20.000 rubl qolsa, shu pul ham qolsa, boshqa rasxodlarish, issiq jon og'rib qolishingiz mumkin, boshqa narsa bo'lishi mumkin, har xil vaziyatlar kelishi mumkin va albatta pulingizni o'z vaqtida olmaysiz. Shunaqa joylari ham bo'ladi. Rossiya O'zbekiston darajasida oson emas. Xuddi shunaqasiga 15.000 20.000 rubl pul ishlaysiz. Hozirgi kunda kurs valyutamiz ham 8.000 ga chiqdi. Uje 100 dollarimiz 8.000, ya'ni 16.000 ishlasangiz 200-250 dollar zo'rg'a uyimizga pul jo'natamiz. Endi Rossiyaga nimaga chiqding? O'zbekistonda ishlab yursang bo'ladi-yu deydigan vatandoshlarimizga ko'pchilik shu mavzuni chiqaradi. Musofirda yuribdi desa, o'zini vatanida ham shu pulni topsa bo'ladi degan. Endi qarang, o'qishni bitirganimizdan keyin bizni qo'limizga diplom beradi va bor ishga joylash dedi. Biz boramiz, ishga joylashamiz deb harakat qilamiz, yugur-yugur qilamiz, dokument to'g'rilaymiz, balo qilamiz, battar qilamiz. 200 ming, 300 ming pulimiz ketadi. 200 ming, 300 ming so'm pulimiz ketadi. Ishga bordik, joylashdik, 700 ming oylik beradi. 700 ming oylik. Uni ichida yo'l kira, yeb ichishimiz bor. Xuddi O'zbekistonda o'zimizda ham suv, gaz, svet, nalog degan narsalar bor. Xuddi shularga berishimiz kerak.
Ha, boylarda bolları yok ki orta hollilarda bolları okusa boladı. Çünkü ularda dadası, otası, onası, akası, ukası işlef hiç olmasa pul yetkazıp tursa bolak. Lekin bitti farzandlar bor. Yok ki katta farzand işe kirgen 3-4'te küçükine ukaları bor. Ota onası işlemiydi, pensiya yaşıda. Xuddi shunaqa insonlarimiz O'zbekiston Respublikasida juda ko'p. Ya'ni kambag'al oilalar juda ko'p. Ular O'zbekistonda ishlash olmaydi. Chunki kirganda 700 ming oylik nima deydi? İki kishini ham qornini boqmaydi. Svet, suv, gaz, o'sha uylarini narsalari, qarz qurzlari nima deydi? Nalog ularda to'layman deb yeb ichish yo'l kira уже ishga borib kelgani umuman vaziyat bo'lmaydi. Shuning uchun ham musofirga chiqadi, musofirda ishlaydi, harakat qiladi, uy ko'taradi, mashina oladi, yana O'zbekistonga borib yashaydi. Xuddi o'sha yana suv, gaz, svetlarni to'laydi, boshqa qiladi. Faqatgina musofirga iltimos deb qolardim. Tegmashilarda, chunki hozirda aynan karantin payti juda ko'p odamlar qarzga kirib ketgan. 1000 dollar, 2000 dollarlab qarzga kirib ketgan. Ushbu qarzlardan chiqish hozirgi kunda mana karantin davom etmoqda. Ishxonalar, ko'p joylar yana bekilish boshlandi. Dushanba kunidan уже 9-chislodan yana hamma joy bekilib, yana karantin, yana qattiq qonun qoidalar boshlanadi. Umuman musofirdagilarga hozirdan non yo'q. Mana militsiyalar qadamizda bor, ushlayapti. Ushlagan joyida 5300'dan, ya'ni почти 70 dollardan o'sha vaqt o'zida shtraf qilyapti. Hozirda agar biz soliq to'laymiz desek, shunaqa pensionniy fondga nima qilamiz deydigan bo'lsak, unda biz umuman uyga pul jo'nata olmaymiz. Hatto oilamiz tugul o'zimizni ham boqolmay qolamiz. Agarda bunday bizga yana o'shanaqa soliqlar bo'ladigan bo'lsa, hozir Putin tomonidan kelayotgan soliqlar mana shuncha yetadi, bu vishi galava bo'lib turibdi. Chunki patent, registratsiya, hozirgi kunda trudovoy договор kerak, snils kerak, hamma narsa kerak. Umuman hamma dokument bo'lishi kerak ishga kirishingiz uchun. Agar bitta donasi bo'lmasa ham, bor otangga bor, onangga bor qiladi. O'sha dokument tayyorlashingiz o'zi 500-600 dollarga boryapti. Meni talabim shu edi, meni iltimosim shu edi. Musofirdagilarga hech bo'lmasa tegmasanglar, O'zbekistonga borib o'sha davlat ishiga kirsa, o'sha soliq bormi, hamma narsani Xudo xohlasa hamma beradi. Faqat musofirda bu narsaga imkon yo'q.